Ehtimol har birimizning hayotimizda shunday holatlar bo'lganki, noqulay vaziyatdan keyin bizdan boshqa hech kim bunga guvoh bo'lmaganini tushunib, yengil tortamiz. Ammo bugungi videoyimizning qahramonlari biroz omadsiz, chunki ularning noqulay vaziyatlari kamera tasviriga tushib qolgan va hozir men sizlarga ulardan bir nechtasini namoyish etaman. Lekin video boshlanishidan oldin do'stona like bosishni unutmang. Mashinani xoh kattasi bo'lsin, xoh kichigi, haydashni bilmagan odam haydamagani yaxshiroqdir. Aks holda mana nima sodir bo'lishi mumkin. Ushbu avtomatik eshiklarning xavfsizlik tizimi nafaqat kutilmagan mehmonlarni ushlaydi, balki abadiy sharmandalik bilan ularni kelajakda shunga o'xshash urinishlardan qaytaradi. To'q sariq rangli futbolkadagi yigit sevgilisini xiyonatda gumonlab, uni tekshirishga qaror qildi va qizning o'ynashi undan qochishga urindi. Biroq qizning o'ynashi yigitdan qochgandir, lekin hammasi kuzatuv kameraga yozib olingan. Aftidan bu yigit sug'urta bo'lmasa, yo'l yaqin bo'lmasa, har qanday narxda rengindan o'tish kerak deb qaror qilgan. Ammo endi unga qorovuldan hech qanday savol bo'lmasligi kerak. Har bir xalqning o'ziga xos mentaliteti va odatlari bor. Biroq ular hayvonlarga ham tegishli deb kim o'ylardi? Hech bo'lmaganda amerikalik va turk mushuklarining xatti-harakatlaridagi farq shunchaki ulkan. Bu bola sovuqda temirni yalashga qaror qilgan. U nima uchun bu ishni qilganini bilmadim-u, lekin bu ishni ikkinchi marta qilmasligi aniq. Karantin paytida tabiat shu qadar tozalandiki, yovvoyi mushuklar yana metroga qaytishdi. Bu videoni ko'rib odamni bir kulgisi keladi, bir achingisi keladi. Bechara it ehtimol nimadandir qo'rqqan, chunki u hech narsaga qaramay tezroq qochishga urinmoqda. Agar siz tutunli joyda mashg'ulot paytida askarlar o'zlarini qanday his qilishlari haqida qiziqsangiz, u holda bu yigitdan so'rang. Uning reaksiyasiga qaraganda, u hayotida birinchi marta bunday tajribani boshdan kechirmoqda. Xitoyliklar tankadan boshqa sudralayotgan hamma narsani va samolyotdan tashqari uchadigan hamma narsani yeyishlari mumkin degan gap bor. Biroq xitoyliklarning o'zlari boshqacha qoidaga amal qilganga o'xshaydi. Bugun to'yib ovqatlaning, chunki qaysi kuni ovqatingiz sizni yeyishni xohlaganini hech qachon bilmaysiz. Tabiiyki ko'p kishi tramvaylar bunday burilishlarni amalga oshirishga qodirligini tasavvur ham qila olmagan. Bundan tashqari 180 darajada. Drift? Да. В каком это смысле? Bu keksa ayol toza havodan nafas olish uchun chiqqanida, uni ortidan kutilmagan mehmon qo'riqlayotganini taxmin ham qilmagandi. Biroq ikkalasidan qaysi biri haqiqiy yirtqich maqomiga loyiqligi hali ham katta savol ostida. Sog'lom tana, sog'lom aql. Ko'rinishidan bu keksa odam o'zini sinab ko'rishga qaror qildi va sport bilan nafaqat bir joyda shug'ullanishni boshlagan, balki sport bilan hamma joyda va har doim, hatto do'konga borganda ham shug'ullanishni boshlagan. Bu haydovchi turargoh joy uchun shunchalik pul to'lashni istamadiki, u qo'riqchini aldash uchun dunyodagi eng aqlli rejani o'ylab topdi. Bu mushukni diqqat bilan kuzatib boring. Agar u qanday qilib birdaniga ikkita bo'lib qolganini tushungan bo'lsangiz, unda kommentariyada yozib qoldiring. Chunki men bu yerda nima bo'layotganiga hech qanday mantiqiy izoh topa olmadim.
Oddiy yo'lovchilar yo'lning narigi tomoniga o'tmoqchi bo'lsa, bu uchun piyodalar o'tish joylari mavjud. Shuning uchun har kim o'z yo'li bilan yurishi kerak. Lekin bu yigitni Alloh bir o'limdan asrab qoldi. Keyingi safar u aniq katta yo'ldan yurmaydi. Bu ehtimol miltiq bilan qanday aniq otmaslik kerakligi haqidagi eng yaxshi ko'rgazmali qo'llanmalardan biridir. Ko'rinishidan bu yigit spirtlik ichimliklarini umuman yoqtirmaydi va qilgan ishiga esa gap yo'q. Молодец. Dangasalik taraqqiyotning dvigateli deb bekorga aytishmaydi. Masalan, bu xodim tushlik tanaffusini tugatmasdan o'z vazifalarini bajarishni davom ettirish uchun yetarlicha aqlli edi. Telepuziki degan multfilmni ko'rganlar bormi? Ko'rinishidan bu odamlar bolaligini eslab, ularning kiyimlarini kiyib olib o'ynashmoqda. Ushbu kadrlarda hayot yana bir bor g'alabadan oldin quvonmaslik kerakligini isbotlaydi. Bu politsiya hamkasbiga jinoyatchini muvaffaqiyatli qo'lga olgani bilan maqtanmoqchi bo'ldi. Biroq jinoyatchi shunchalik ayyor bo'lib chiqdiki, o'zini tutish uchun politsiyaga hech qanday imkoniyat qoldirmadi. Qo'riqchi esa uning qochish yo'lini to'sishga ulgurmadi. Bechara yigit bitta televizorni saqlayman deb bir nechta televizordan ayrilib qoladi. Endi esa buni qulay vaziyatga qarang. Qiz tashqariga chiqish uchun kamida 3-4 marta urinib ko'radi. Yaxshiyamki oxir-oqibat eshikni topib chiqib ketadi. Bu odamni juda ham dangasaligi uchun to'xtatib qo'yishdi. Chunki butun mashina qor bilan qoplangan edi, lekin u mashinasidan qorni olib tashlashni xohlamadi va u shunchaki oldini ko'rish uchun ozgina joyini tozaladi, xalos. Bu kelin o'zining to'yiga bora olmadi. Shuning uchun unga yaqin odam uni to'yiga olib ketishdi. U shunchaki gazetani zinapoyaga tashlamoqchi bo'ldi, lekin oxir-oqibat haqiqiy tartibsizlikni keltirib chiqardi. Videorolikni oxirigacha ko'rgan bo'lsangiz, demak sizni qiziqtirgan. Shuning uchun videoga do'stona like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.